Инглишчада hello, хточада нихао. Всем привет, дорогие друзья. Сегодня мы делаем обзор BYD Champion. Aziz do'stlar, BYD Champion avtomobilimiz aksiyaga tushdi. Bahorgi aksiya. Bu o'zi mashinamiz arzonadi, sizlar uchun yanada arzonladi. Aziz do'stlar, bu mashinamiz jahon tillari bilan boshqariladi. Ya'ni inglizcha, ruscha, xitoychalarda masalan ovozli xabar bilan mashinamizni harakatlantirsak bo'ladi. Qanaqa buni narx-navosi, to'lov turlari va qulaylik taraflarini sizlarga ko'rsatamiz. Ketdik. Aziz do'stlar, BYD Champion avtomobilimizni uy sharoitida zaryadga qo'yamiz. 220 voltda. Avtomobilimiz bir zaryadka bilan 605 km yuradi. Bu O'zbekiston bo'yicha rekord. Ikkita zaryadka sabab birsi sekin va bistri zaryadka tez zaryadka bilan qo'yish mumkin. We'll be right back.